hammalari go'yoki musulmon davlatlarni bo'lishib olishdi bizni chekimizga endi orusiya tushdi yevropani ham eng oxirgi millati bo'lganga qulq bo'lib qoldik mustamlakachimiz ham sal tuzukroq yo'liqmadi bizga ularda kuchli bir g'oya ham yo'q edi agar islom bilan solishtirsak umuman yo'q <laughs> edi dinidan chekingandan keyin rivojlandi chunki ularni dinida ilm fanga targ'ibot yo'q edi islomda esa aksincha islomga to'la va to'g'ri rioya qilingan zamonlarda ilm fan rasar rivojlangan akademik bartol degan odam bor rus yahudiysi rusiya dedi. turkiston misolida dedi. madaniyatda tarixda o'zidan ko'ra ustun bir yurtni egalladi deydi yetishib chiqqan olimlar bizni dunyoqarashimiz bo'yicha o'zini tarixiga qaray boshlagan kuni egalladik deymiz deydi va haligacha bizni tarixchilarimiz o'shalarga suyanadi chor urusiyasi ham insonni yengani yo'q tuproqni yengdi oldi kuchi bilan bu tabiiy holat kim kuchli bo'lsa egallaydi to'la egallash uchun qul qilish uchun endi o'zini mafkurasini kiritish kerak hech bo'lmaganda o'zini agar kuchli mafkurasi bo'lmasa buyoqdagi mafkurani sindirish kerak ular bizga ustun g'oya bilan kelishi mumkin emas ularni shuning uchun chala musulmon chala nasroniy chala o'ris qilib tarbiyalashimiz kerak yuzimizga kulib gapirishi mumkin lekin siyosat o'laroq bu siyosat yurg'izdi chala nasroniylashtirish рождествоsini nishonlaydi yangi yil so'zi bilan uni oqlamoqchi bo'lamiz o'n ikki yoshga kirsa o'n ikkita sham yoqadida haligini puflatib o'chirtiradi ta'limda endi hich hich to'la bo'ysundirdi faqat bitta narsani inobatga olmaydi biz reja tuzaveramiz lekin ollohni aytgani bo'ladi ming reja tuzsin ming nima qilsin agar bitta odam musulmon bo'lib qolar ekan uni yo'q qilolmaydi aldagi suhbatimizda biz vatanimizni tushib qolgan ahvolini sal uzoqroqdan tarixdan boshlab keluvdik endi jamiyatimizni insonlarimizni xulq atvoriyu ruhoniyatiyu ma'naviy olamiyu bularni bilish uchun baribir o'tmish tarix kerak bo'ladi yordam beradi qaysi bosqichlarni bosib o'tganmiz qanaqa yo'llardan kirib keldik hozirgi holatimizga keldik umuman musulmon olami islom olamini tanazzuli qachondan boshlandi mana to'xtab qolgan davrlari o'n birinchi o'n ikkinchi asr desak o'n ikkinchi asrdan keyin sekin orqaga ketish boshlandi dedik undan keyin bir besh yuz yillar davomida juda shiddatli orqaga ketish bo'ldi dedik buni o'sha sabablaridan bittasi hamma sababi emas masalan tarixdan bilamiz mo'g'ullar bosqini bo'lgan mo'g'ullar dinsiz bir xalq edi yoki din bo'lsa ham o'zlari shamanlik boshqa butparastlik har xil dinlarda bo'lishgan shu mo'g'ullarni bosqini islom taraqqiyotini belini sindirdi desak bo'ladi tushkunligi ham shundan keyin boshlandi desak bo'ladi chunki u egallab olgan hamma mamlakatlarda yurtlarda islomiyatimiz yordamida erishilgan yutuqlarni yer bilan bitta qildi binolar yiqildi kitoblar yoqildi insonlar qo'rquvga tushdi odamlarni e, iymon e'tiqodida endi juda dahshatli hodisalar bo'lgan endi o'sha mo'g'ullar bosqinida va deyarli yarim emas juda ko'p e, islom yoyilgan mamlakatlarni egallagan va ta'siri bo'lgan o'shandan keyin orqaga ketish boshlandi bu go'yoki quladi bino va qaytadan tiklash lozim bo'ldi aslidagidek qaytadan tiklay oldikmi yo'qmi alloh biladigan holat men buni nimaga aytmoqchiman lekin shunday qudratli kuch shunday dahshatli vahimali bostirib kelgan kuch va yo'lida uchraganini payhon qilib ketgan kuchda o'zini sobit bir mafkurasi fikri yo'q edi ularda kuchli bir g'oya ham yo'q edi agar islom bilan solishtirsak umuman yo'q edi shuning uchun bitta nasl o'tdi xolos oradan ikkinchi nasrga kelib ayniqsa mana bizni mo'aron nahir turkiston tuproqlari mo'g'illarni qo'lida mo'ng'illar tayinlagan o'g'ildan nevaralarga o'ta boshlagan paytlarda ular g'oyaviy tomondan yengil bo'ldi bu yengil bo'ldi deganim nima deganim qaytaga ular yutuqqa erishdi ya'ni ular islomni qabul qildi man bir joyda o'qiganman shu manimcha muhammadsodiq bir maqolalarda o'qigan şey edim u kishi aytgan ediki tarixda birinchi marta g'olib millat mag'lub millatning diniga kirdi nimaga haqiqatda mag'lub edik haqiqatda yutqazgan edik lekin g'oya kuchli edi fikr kuchli edi uni oldida qarshisida birov tik olmasdi g'olib millat bo'lsa ham islom dinini qabul qila boshladi boshqa bo'ldi endi bir marta judayam yomon vayron bo'lgan o'lkani qaytadan aslidagidek tiklash qiyin bo'lgani uchun tanazzulga olib kelgan ko'p har xil narsalar ham kirib ketib qoldi endi dinimizga va diniy ta'limlarimizga boshqalarga yuz yil davomida o'rnashib qolgan qo'rquv haligi dahshatlarni ko'rganku baribir ta'sirini o'tkazgan keldi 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 keldik oxiri mana mo'g'ullar islomiylashdi musulmonlashdi yana musulmonlarni qo'liga o'tdi davlatlar yana mustaqil o'zini o'zi uzu, uh, huquqini o'zi boshqaradigan bo'ldi xullas lekin lekin aslidagidek bo'lmaganimiz uchun o'sha g'oyamizdan o'sha mafkuramizdan juda ko'p narsani yo'qotgan bo'lganimiz uchun biz endi orqaga keta boshladik orqaga ketdik ketdik men umumiylashtiribaytib o'tib ketyapman va oxir oqibatda deyarli hamma musulmon o'lkalari yana ikkinchi marta endi g'arbga mo'g'ul sharqdan chiqqan bo'lsa endi g'arbga qo'liga tobe bo'lishga to'g'ri keldi ya'ni g'arb mustamlakachilari ular moddiy dunyoviy ilmlarda ilgarilab ketdi qurol yaroqlari ham o'zgardi erishgan yutuqlari ham ancha ancha ilgarilab ketdi va asta sekin keyin musulmon sharqiga yurish boshlandi g'arb deganimizda biz bitta so'z bilan aytamiz lekin u yerda tır turfa millatlar turfa davlatlar bor edi hammalari go'yoki musulmon davlatlarini bo'lishib olishdi bizni chekimizga endi orusiya tushdi bir hazillashib ham buni abdulqahhor aytgan sal boshqacharoq qilib keyin anvar obidjon shoir akamiz alloh rahmatqilsin aytgan edilar qarang endi biz shu şu... qanday baxtsizmizki mustamlakachimiz ham sal tuzukroq yo'limadibizga degandilar <laughs> deb hazlashardi ya'ni orqada eng orqadagi taraqqiyotda boshqada eng orqadagi omma bizdan ko'ra kuchli bizdan ko'ra taraqqiy etgan orusiyani qo'liga o'tdik g'arbni g'oyasi kuchliligidan emas bular o'zini g'oyasi bilan chekingan millat masalan ular nasroniylashgan millat edi islomdan oldin nasroniylashgan millatlar edi lekin nasroniy dini ham buzilgan e'tiqodda bo'lgani uchun ular to'la rioya qildi deb ham bo'lmaydi ya'ni bu din degani ollohni yo'rig'iku yo'l yo'rig'i ya'ni ollohni yo'l yo'rig'iga to'la yurmadi degani nomiga nasroniy bo'ldi ammo ular e'tiqodda boshqada buzilgan ya'ni insonlar aralashib dinni asosiy bosh o'zaklari buzilgan holat bo'lgani uchun ular to'g'ri yo'lda emas edi endi yani, to'g'ri yo'lda emas edi deganimiz nimani axloq ham buzuq bo'lishi mumkin insoniy qadr qimmatlar haqidagi dunyoqarashi buzuq bo'lishi mumkin Bu, maqsad g'oya degandagi qarashlari buzuq bo'lishi mumkin va buzuq edi ollohni yo'l yo'rig'ida yurgan bo'lgan bo'lsa ollohni yo'l yo'rig'ini haqiqiysida yurgan tomonga bostirib kelmas edi ularda endi tamom ochko'zlik o'sha birovlarni hisobiga yaxshi yashash degan g'oyalar mentalitetga aylanib ketgan bular esa o'sha şey, dinidan chekinish hisobiga ustozlarimiz yozishlaricha masalan ovropa haqiqatda rivojlangan bizda ba'zan musulmon odamlarimizda yoshlarimizda savol tug'iladida nega bizni ne dinimiz haq bo'lsa biz orqadamiz nega ularni dini botil bo'lsa ular rivojlangan deydi shunga bir o'sha şey, ustozlarni nimalarini o'qiganman aytishgan ediki ular dinidan chekingandan keyin rivojlandi chunki ularni dinida ilm fanga targ'ibot yo'q edi qattiq o'sha aqidalari bilan ya'ni buzilgan geti din haqida gap ketyapti ilm fanni yo'lini to'sgani uchun yillar davomida yuz yillar davomida ular dunyoviylik bilan falsafa bilan din kurashib keldi va oxirida o'n yettinchi asrmidi hozir esimda yo'q kelgandan keyin bu dunyoviy tomon tamam. yengib chiqdida va dinni keyin ular bir chekkalarga siqib siqishtirib qo'yib cherkovni ichiga olib kirib qo'yib o'zlari respublika qurib parij fransiya inqilobi dan keyin to'la dunyoviylar hokimiyatga keldi va dinni chekkaga siqishtirib qo'ygandan keyin ilm fan rivojlandi deyilyapti cherkov hukmron bo'lib turgan bir pay peyt, paytlarda ilm odamlari qirg'in qilingan inkvizitsiya deydi ular tilida ozgina hur fikrlilikka yo'l berilmagan mana shu ko'ryapsizmi ziddiyatni islomda esa aksincha islomga to'la va to'g'ri rioya qilingan zamonlarda ilm fan rosa rivojlangan farqimiz chetda bu biz agar bugun tushkun bo'lsak bugun orqada bo'ladigan bo'lsak sakkiz yuz yil 500 yuz yildan buyon orqaga ketgan bo'lsak bu biz to'g'ri va to'liq rioya qilmaganimiz uchun yoki to'g'ri anglamaganimiz uchun o'zimizni dinimiz yo'l yo'riqlarini holbuki rasululloh zamonlaridan to o'sha islom uyg'onishi deymiz e, ramziy ma'noda davrgacha hisoblasangiz islomiyat asliga rioya juda kuchli bo'lgan va xilma xil hul ilm fanlar dunyoviy mana dunyoviy deydigan ilm fanlarimiz ham hammasi bu buyoqdan chiqdi va bo'lgan endi shuning uchun shuning uchun ular bizga ustun g'oya bilan kelishi mumkin emas bizni g'oyamiz kuchsiz bo'lgani uchun yengilmadik biz dunyomizni boy berib qo'yganimiz uchun ya'ni oxirat bilan dunyoni baravar ushlashga buyurilgan ummat bir tomonlama ketib qoldikmi dunyoni unutdik dunyoviy ilm fanda orqada qoldik va natijada yengildik masalan agar bizda biz, biz mafkuramiz bir milliy g'oyamiz degan bo'lsak u nimadan o'sib chiqqanini qarash kerak bo'ladi qayerdan o'sib chiqqan istaysizmi yo'qmi mu, biz musulmon olamini milliy g'oyalari milliy mafkuralari milliy degan so'zni ishlatyapman uni dinimizni ham masalan musulmon millati deymizku bu ma'noda ham tushunaverish mumkin yoki tor ma'noda ham tushunaverish mumkin chunki ichgan bulog'idan manbasidan qarash kerak bunga baho berish kerak bo'ladi turkistonni chor urusiyasi bosib oldi chor urusiyasi bosib olgandan keyin nimani bosib oldi nimani hisobiga bosib oldi kuch hisobiga bosib oldi o'sha aytganimizdek dunyoviy tomondan kuchli bo'lganligi uchun bosib oldi va tuproqlarimizni bosib oldi hududimizni bosib oldi ammo insonlarimizni yengani yo'q edi hali u paytda nimaga qalbida ongida o'sha kuchli g'oyasi turibdi insonni yengani yo'q tuproqni yengdi oldi kuchi bilan qurol bilan bo'lishi mumkin bu bu tabiiy holat kim kuchli bo'lsa egallaydi ammo bu vatanni qachon to'la egallaydi qachonki buni yuragini egallasa yuragini egallamaguncha buni yengdi deb bo'lmaydi chunki yuragi agar yengilmagan bo'lganida bir avlod o'tib turib hammasini supurib tashlaydi yaqin tarixlarimizdaan mana bor bunaqa misollar judayam ko'p shuning uchun mana asa seskin o'sha milliy mafkura milliy g'oya degan so'zlarni de, atrofida kelyapmiz endi chor urusiyasi ham o'zi boradigan o'zi egallamoqchi bo'lgan yurtlarini juda puxta o'rgangan yani, anglizlarga o'xshab boshqa mustamlakachilarga o'xshab to'la egallash uchun qul qilish uchun endi o'zini mafkurasini kiritish kerak hech bo'lmaganda o'zini agar kuchli mafkurasi bo'lmasa buyoqdagi mafkurani sindirish kerak o'zi kuchli g'oya bera olmaydimi demak bu g'oyani sindirmaguncha egallab bo'lmaydi shuning uchun mustamlakachilar bu yerga bostirib bo'lgandan keyin bir ikkita misol aytaman mustamlakachi armiya deb tasavvur qilaveramizda yo'q armiyadan oldin olimlar kelgan boshqalar kelgan endi buni hozirgi umumiy til bilan aytadigan bo'lsak missionerlar kelgan missionerlar armiya bilan baravar kirib kelgan qayerni egallasa odamlar bilan ular shug'ullanadi g'oya bilan ular shug'ullanadi fikr bilan ular shug'ullanadi bularni oldida endi bu xalqni o'ziga qul qilish uchun nima qilish kerak degan masala turdi o'tgan safar ozgina bir uchini chiqargan edik bizni yurtimizga kelgan missionerlarni eng kattasi astroumov gazetalar tashkil e, qildi bosmaxonalar olib keldi boshqa qildi go'yoki madaniyat olib kelyapti ya'ni sirtdan qaraganda shunday tuyuladi lekin aslida bu millatni g'oyaviy jihatdan qayta ishlash uchun keladi missionerlar ularni oldida savol tug'ilgan edi nima qilaylik mana egalladik endi bularni ruslashtiraylikmi yoki nasroniylashtiraylikmi yo musulmonligicha qolsimmi degan masala bo'lgan edi bu, bu asromov deganlarini ustozi bor asromovi o'zi ham qozonda o'qigan qozon professori ilminskiy degan u ham katta missioner ayniqsa tajribali missioner u sababi tatariston ham musulmon mamlakatku u yerda yashab u yerda universitetda professor bo'lgan odam yangi bosib kelingan turkistonni qanaqa qilib ish'ol qilish kerakligini u yaxshiroq biladi ya'ni musulmon qalbini qanday egallash mumkinligini u tajribalarda sinalgan bo'ladi shuning uchun astromuv undan maslahat so'raydi xat yozadi xatida nima qilaylik mana shu uchta masala o'rislashtiraylikmi yoki nasroniylashtiraylikmi yo musulmon bo'yicha qolib ketaversinmi desa yo'q deydi uchalasini ham qilmaslik kerak deydi o'rislashtirmaymiz deydi o'rislashtiradigan bo'lsak bu bular tilimizni yaxshi bilib olsa ertaga bizga g'olib keladi ustun keladi deydi bizni orqamizga tepadi haydab yuboradi deydi chunki bular o'tmish madaniyatimizni biladiku birpasda o'zini o'nglab oladi deydi nasroniylashtirmaymiz ham deydi chunki nasroniylashtiradigan bo'lsak unda o'zimizga birodar bo'lib qoladi deydi qanaqasiga biz uni birodar qilish uchun kelmadik bu yerga deydi ularni qul qilish uchun keldik deydi musulmonligicha ham qoldirib bo'lmaydi deydi musulmonligicha qoladigan bo'lsa ham bular qul bo'lmaydi deydi ularni shuning uchun chala musulmon chala nasroniy chala o'ris qilib tarbiyalashimiz kerak dedi butun g'oya bu muhim masala bo'lganigachi buni qayta qayta aytaverish kerak sababi o'zak masala bu ya'ni qanday qilib biz mustamlaka bo'lib qoldik bir paytlar shoni shavkatli bir davlat bo'lgan shoni shavkatli millat bo'lgan dunyoga ilm fan tarqatgan saltanatlar qurib dovrug taratgan bir ummat millat qanday qilib bir ovrupani e, ham eng oxirgi millati bo'lganga qulq bo'lib qoldik bularni bilish uchun bu masala o'zak masala shu ya'ni men nima demoqchiman mustamlakachilar mana bu g'oya bizga ochiq aytmagan holda yuzimizga kulib gapirishi mumkin lekin siyosat o'laroq bu siyosatni yurg'izdi bizni chala musulmon qoldirish chala o'ris qilish uncha muncha sal pal bildirib qo'yadi boshqa qiladi va chala nasroniylashtirish kiritadi har xil narsalarni kiritadi urf odatlaridan boshqalar bol bo'lib yo'sinida kirib keladi mana hozir bugun bugun bemalol ular qilgan hamma e, ishlarni qilyapmizu рождествосini nishonlaydi yangi yil so'zi bilan yangi yilku yangi yilku deyapmiz buni oqlamoqchi bo'lamiz lekin yo'q buni oqlab bo'lmaydi bu hech narsa bilan o'yin kulgiku boshqaku yo'q unaqar bilan oqlab bo'lmaydi tomchi tomchi bilan kiriladi zahar uni oqibati yaxshi emas o'sha birinchi tomchisini ham olib tashlash kerak bo'ladi mana hozir tug'ilgan kunlar qilyapti ular nima qilsa shunday qiladi o'n ikki yoshga kirsa o'n ikkita sham yoqadida haligini puflatib o'chirtiradi juda ko'p bunaqa nimalar endi yani, ta'limda endi g'ijh g'ijh aralashib kirib ketdi bu narsalar chorizm qulab o'rniga bolsheviklar keldi lekin asosiy mustamlaka g'oyasi almashmadi ya'ni bu egallangan yurtni insonini o'zgartirish kerak o'zgartirmasa bo'lmaydi ikkinchi misol bunga ikkinchi misol o'zim o'qimaganman buni rahmatli jamol aka jamol kamol katta shoirimiz bor sakson sakkizinchi yo sakson yettinchi yili e, gapirib bergan edilar u kishi o'qigan ekan akademik bartol degan odam bor bizni diyorlarimizni umuman sharq tarixini juda kuchli o'rgangan olim e, o'sha sharqshunoslik şey, institutidan peterburgni akademik o'zi mana masalan ikkita buyuk olimi ikkovi ham ju'ud ya, yahudiy lekin rus yahudisi, biri bartold bo'lsa bu butun tarix bo'yicha kuchli olim bo'lsa ikkinchisi bertels bu adabiyot va ma'naviyat bo'yicha kuchli olim va bizning diyorlarimiz bu ikkalasi juda kuchli o'rgangan va haligacha bizning tarixchilarimiz o'shalarga suyanadi o'sha bartold 1910 yili hali bolsiklar inqilobi bo'lmasdan oldin imperator bo'lib turgan paytda turkistondagi mana agar oltmish beshinchi yildan yetmishinchi yillardan deylik e, islosi boshlandi desak to o'ninchi yilgacha qirq yil o'tibdi qirq yilda nimaga erishildi shuni bir xulosasi sifatida ilm olamidan ya'ni bu sharnos ilm olimlaridan so'ralgan bo'lsa kerak va akademik bartl hisobot bergan imperatorni huzurida imperatorga borib shunda bir o'ntaga yaqin o'ntacha nima bergan nima qilish kerak endi bir ikki uch to'rt besh shunda akademik bartl birinchi gapi bilasizlarmi nima deydi aytadiki rusiya deydi turkiston misolida deydi o'zidan ko'ra madaniyatda tarixda o'zidan ko'ra ustun bir yurtni egalladi deydi bu ham e'tirof xursand qiladigan lekin bu bundan kelib chiqib nima qilishimiz kerak degan ma'noda juda de yovuz yovuz bir fikr ya'ni buni endi deydi uncha muncha osongina qul qilib bo'lmaydi bu xalqni biz tuproqni egalladik deydi ammo buni qul qilish uchun deydi o'zimizga to'la bo'ysundirish uchun deydi agar qul so'zini ishlatmagan bo'lsa biz bularni tarixini o'zimizni ko'zimiz bilan o'rganishimiz kerak o'zimizni ko'zimiz bilan biz dunyoqarashimiz bilan solishtirib talqin qilib ularga o'qitishimiz kerak bularni ichidan keyingi avlodlarni ichida yetishib chiqqan olimlar bizni dunyoqarashimiz bo'yicha o'zini tarixiga qaray boshlagan kuni egalladik deymiz deydi mana ko'rdingizmi demak ko'rdingiz buni bir ming sakkiz yuz oltmishinchi yetmishinchi yillar tuprog'imizni egallagan bo'lsa bir ming to'qqiz yuz elliginchi yillarga kelib turib bizni to'la mustamlaka qildi desak bo'ladi ungacha ruh yashab turuvdi nimaga jadidlarni ham yo'q qildik kommunistlarni nimaga u zamonda ilmli diniy dunyoviy olimlarimizni yo'q qildi nimaga chunki ularda oldindan o'tib kelgan ruh saqlanib turuvdi ularni o'rtadan ko'tarmasa bo'lmaydi dedi va davr o'tib ergashib ketadi bizga dedi xalq ergashib ketmasligini bildi ko'zi yetdi va shuning uchun bular qirdi keyin yigirma ikkinchi yillarda bir qirdi repressiya boshlanishi qirg'inni yigirma to'qqizinchi yillarda bir ommaviy qamab turib ustozlarni qirdi o'ttiz yettinchi o'ttiz sakkizinchi yilga kelib o'sha ustozlar tarbiyalagan shogirdlarni qirdi hammasini va keyin millatni o'tirg'izib qo'ydi ya'ni bularni yo'lboshhisi ham yo'q boshqasi ham yo'q fikriga o'zini mafkurasiga o'zini g'oyasiga ishonchi ham qoldirmadi to'la bo'ysundirdi faqat bitta narsani inobatga olmaydi biz reja tuzaveramiz lekin ollohni aytgani bo'ladi ming reja tuzsin ming nima qilsin agar bitta odam musulmon bo'lib qolar ekan buni yo'q qilolmaydi